mishmish, g'ibat va yolg'on yangi narsalar emas. Biroq internet ularning tarqalishi va ta'sirini tezlashtirdi. Soxta yangilik bugun omma fikriga ta'sir ko'rsatmoqda. Dunyo bo'ylab demokratiyaga tahdid tug'dirmoqda. Xo'sh, soxta xabarni qanday aniqlash va tarqalishi oldini olish mumkin? Birinchi savol, xabar qaysi veb-saytga tegishli? Saytni kim moliyalaydi va u qonuniymi? Sayt bilan to'la tanishib, u qanday xabarlarga mo'ljallanganini bilib oling. Saytda sensatsiya va ishonchsiz xabarlar bo'lsa, bu siyosiy bir yoqlamalikdan dalolat. Ba'zan butun boshli maqolaga nisbatan kichik bir xabar xavfli bo'ladi. Sotsial mediada manbasi yo'q yoki tafsilotsiz to'qib chiqarilgan mishmish ko'p tarqaladi. Original manbani topish uchun to'liq jumlani qidirib ko'ring yoki xabar tarqatgan odamdan ko'proq tafsilot so'rang. Agar ishonchingiz komil bo'lmasa, bunday xabarni bo'lashmang. Boshqa birov bo'lashsa, u haqda xabar bering va yolg'on xabar tarqalishi oldini olishga ko'maklashing.